Shayton odamga sajda qilmagani uchun jannatdan quvilganini bilamiz. Shunday ekan, u qanday qilib jannatda yurgan odam atoni yo'ldan urdi? Shuningdek, yana bir savol. Alloh shaytonni insonlarni yo'ldan urishini bila turib, tirik qoldirdi. Buning hikmati nimada? Shayton odamga sajda qilmaganligi uchun jannatdan quvilganligini savolni o'zida aytilyapti. Xo'p, yana orqasidan shunday ekan, u qanday qilib jannatda yurgan odamni yo'ldan urdi? Xo'p, bu yerda ulamolarimiz o'sha shayton quvilgan jannat qaysi jannat ekanligi to'g'risidagi gapni aniqlash lozimligini aytishadi. Jannat so'zi arab tilida bog', bo'ston, daraxtzor, mevazor joyni bildiradi. Xo'p, shariat tushunchasidagi jannat esa narigi dunyoda, oxiratda odamlarga mukofot tariqasida beriladigan bir mevazor, rohat, farog'at, lazzat, huzur hammasi jamlangan bir maskanni, makonni anglatadi. Odam alayhissalom bilan shayton alayhi la'nani qissasi haqidagi so'z ketgan oyatlarda zikr qilingan jannat aynan o'sha oxiratdagi jannatmi yoki arab tilidagi bir bog'u bo'ston deb atalgan joymi ekanligi to'g'risida ulamolarning o'rtasida turli tushunchalar bor. Ko'pchilik ulamolar aytadiki, u mashhur jannat, shar'iy ma'nodagi jannat, oxiratda kishilarni joy olishi uchun huzur halovat maskani qilib qo'yilgan jannat, bu boshqa. Odam ato bilan shaytonning qissasi sodir bo'lgan, shayton odam alayhissalom va momo havoni ig'voga uchratgan va undan quvilgan jannat, bu boshqa bir jannat, bog' bo'ston ma'nosidagi gapdir degan tushunchani aytilgan bu Qur'oni Karimni odam alayhissalom va shayton qissasi to'g'risidagi oyatlarni tafsirlarida keyin bayon qilingan. Xo'p, savolning ikkinchi qismi, Alloh taolo shayton odamlarni yo'ldan urishini bilib turib tirik qoldirdi. Buni hikmati nimada degan savol. Buni hikmati shuki, ana shu insonni haqiqiy sinovdan o'tib, haqiqiy, demak, bir savob olish uchun Allohning roziligini topish uchun yengib o'tadigan bir qiyinchiligi bo'lishi kerak. Ana shu qiyinchilik, demak, shaytonni vasvasasini demak yengib o'tish bilan bo'ladi. Shuning uchun umumiy qoida shuki, agar yomonlik bo'lmasa, yaxshilik yuzaga chiqmaydi. Yomonlik bo'lmasa, hamma yo yaxshilik bo'lsa, kishilar yaxshilikni qadriga yetmay qolishadi. Chunki hammasi bir xil turibdi. Yomonlik bo'lsa, demak o'sha yomonlikni chetlab, uni yengib o'tib, yaxshilikka erishish uchun harakat bo'ladi. Ana shu fazilat bo'ladi. Ana shu kishilarni kimligini ajratish uchun mezon, tarozi bo'ladi. Shaytonni, demak, tirik qolishi, qiyomatgacha o'r faoliyatda bo'lishi ham ana shu hikmatdandir. Demak, iymon e'tiqodning haqiqatini sinab, kishilarni sarasini saraga, pichagini pichakka chiqarish, shaytonni ig'vosiga uchadimi, Rahmonni ta'limotida yuradimi? Buni insonlarni o'zini ko'ziga ko'rsatib qo'yish ma'nosidagi, demak, hikmat yuzasidan Alloh taolo shaytonni tirik qoldirgan, qiyomatgacha, demak, mavjudotlar ichida yurishini ta'minlab qo'ygandir.